Mamlakatimizda to'qimachilik sanoati tobora rivojlanyapti. Shu bois yurtimiz tadbirkorlari tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar dunyo bozorida o'z o'rniga ega bo'lib bormoqda. Polshaning Varshava shahrida o'z ishini boshlagan Fast Textil navbatdagi xalqaro to'qimachilik ko'rgazmasida ham mamlakatimizdan ko'plab eksportyor korxonalar ishtirok etmoqda. Xalqaro tadbirdan hamkasbimiz Botirali Shodiyev xabar beradi. Mazkur nufuzli ko'rgazma har yili muntazam o'tkazilib kelinadi. Unda dunyoning eng yirik to'qimachilik sanoatiga ixtisoslashgan korxonalar ishtirok etib keladi. Bu yilgi ko'rgazmaning o'tkazilishiga davlatimiz tomonidan alohida e'tibor qaratilib, Investitsiya va tashqi savdo vazirligi o'z to'qimachilik sanoat uyushmasi tomonidan o'zbekistonlik tadbirkorlar uchun alohida 600 kvadrat metrdan iborat pavilyon tashkil etildi. Bu bilan O'zbekiston mazkur ko'rgazmaning eng yirik ishtirokchisiga aylandi. Ushbu alohida hududda yurtimizning eng nufuzli ishlab chiqarish korxonalarining eksportbop mahsulotlari namoyish qilinmoqda. Eng muhim mazkur ko'rgazma tadbirkorlar uchun Yevropaga eksport salohiyatini yanada oshirishga xizmat qilish bilan ahamiyatlidir. Polsha Respublikasining Varshava shahrida o'z ishini boshlagan Fast Textil 7-chi xalqaro ko'rgazmasida mamlakatimizda faoliyat yuritayotgan 40 dan ortiq korxonalar o'z mahsulotlari bilan ishtirok etishmoqda. Bundan tashqari 120 ga yaqin tadbirkorlar, korxonalardan vakillar ham qatnashishmoqda. O'zbekiston pavilyonining ochilishi ham o'ziga xos tantanali ravishda bo'lib o'tdi. So'z olgan xorijlik mutaxassislar Made in O'zbekiston brendi ostida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarga yuqori baho berishib, keng qavrovli kelishuvlarga erishishga ishonch bildirishdi. O'zbekiston это очень важный партнёр не только для Польши, але O'zbekiston Polshaning eng yaqin savdo-iqtisodiy hamkorlaridan biri sanaladi. Yurtingiz korxonalari tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar sifati Yevropa bozorlarida o'z o'rniga ega bo'lib bormoqda. Buni bugungi ko'rgazma pavilyonida namoyish qilinayotgan turli xil trikotaj mahsulotlari kiyim-kechaklarini ko'rib yana bir bor amin bo'ldim. Eng e'tiborlisi mazkur ko'rgazma O'zbekistonda tayyorlanayotgan mahsulotlarga dunyo bozorida o'z xaridorlarini yanada ko'payishiga katta turtki bo'ladi deb o'ylayman. Ko'rgazmada qatnashayotgan korxonalarimizga sharoit yaratish maqsadida barcha xarajatlar davlat tomonidan qoplab berildi. O'zbekistonning ishtiroki muhim jihati shundaki, GSP plus statusi O'zbekiston olgandan keyin ushbu ko'rgazmada eng yirik ishtirokchi sifatida O'zbekiston taqdim etildi. GSP plus statusi natijasida Yevropaga bojsiz mahsulotlarimiz kirib kelishi, transport xarajatlarini 50% qoplab berilishi natijasida juda ham katta qiziqish bo'lyapti hozir O'zbekistonga. Shuning uchun birinchi kunni o'zida juda ham ijobiy natijalarga erishdik. Yevropa va Polsha xaridorlari tomonidan juda ham qiziqish katta bo'lyapti. Varshava Expo markazida bo'lib o'tayotgan ko'rgazma pavilyonlarida shuningdek Litva, Belorussiya, Estoniya, Tayvan, Xitoy, Hindiston, Ukraina kabi mamlakatlarning tadbirkorlari ham o'z mahsulotlarini namoyish qilishmoqda. Bu yil ko'rgazmaga o'zgacha yondashuv bo'ldi. Ya'ni birinchi o'rinda kelgan tadbirkorlarimizdan eksport bozori bor. Asosan shu kungacha bir ularning eksportini 80% MDH davlatlari bo'lsa, bizning maqsad birinchi o'rinda Yevropaga ko'chirish. Natijada bizning boshqa tadbirkorlarimizni MDH bozoriga kirishga yana kafolatlangan bozor paydo bo'lishi o'z isbotini topib keladi. Va qolaversa, hozirgi kunda post pandemiyadan keyin juda vaqtida mahsulot yetib kelmasligi, xomashyo boshqa davlatga yetib borish, ya'ni mana misol tariqasida bizdagi ipkalaba Turkiyaga borish, Turkiyada tayyor mahsulot bo'lib, undan keyin Marokkoga borib, Marokkodan bu yoqqa mahsulot kelgandan ko'ra, o'sha ipkalabamizni biz agar O'zbekistonda tayyor mahsulot kechib kelsa, o'rtacha hisobda 25-35 kunda mahsulot polkaga bo'lar edi. Mana buni bugun kelayotgan ko'rgazma kelayotgan mijozlar barchasi buni tasdiqlab kelmoqda va niyatimiz bitta 3 milliard dollar eksportimizni qisqa muddatda reprezentant tarafdan aniq vazifalar bor 7-8 milliardga olib chiqish. Shu ko'rgazmalar natijasida biz bemalol 8 milliard dollargacha eksport olib chiqa olamiz va unga biz aminmiz. Eng e'tiborli jihat xorijiy hamkorlar tomonidan O'zbekiston mahsulotlariga yuqori qiziqish bildirilishi natijasida ko'rgazmaning birinchi kunidayoq 7 million AQSh dollarlik eksport shartnomalari imzolandi. Xalqaro ko'rgazma davomida ishtirokchilarni ko'plab hamkorlik tadbirlari, xususan to'qimachilik bo'yicha biznes forum ekspertlar, tadbirkorlar va to'qimachilik sanoati vakillarini B2B platformasi ko'rinishida uchrashuvlar ham o'tkazish rejalashtirilgan. Uning doirasida to'qimachilik sanoatida qo'llaniladigan texnologiyalar va trendlar, ixtisoslashtirilgan strategiyalarga bag'ishlangan ko'plab muzokaralar o'tkaziladi. Bu o'z navbatida soha vakillariga to'qimachilik sohasida tajriba almashish uchun katta imkoniyatdir. Polsha Respublikasining poytaxti Varshava shahridan Botirali Shodiyev, Bahodir Rasulov maxsus O'zbekiston 24 kanal uchun tayyorlandi.